Signal chalib yubor, signal. Boshqatdan. Tracker 2 avtomobiliga tekkan kasallar bittasi bu signali juda слабый. Yana bitta повтор bo'lsa, hali bo'g'ilib, tomog'ingiz bo'g'ilib qoladi-yu, xuddi shunaqa bo'ladi. O'shaning uchun Tracker 2 ga signal qo'yib beryapmiz. И oldin морда sini, oldin обрисовка sini Night Packet Black Piano qilib beryapmiz. Mana bu detallari alishadi. Emblemani ham qora qilib beryapmiz. Orqa emblemani ham qora qilib, o'rtaga RS обрисовка miz tushyapti. O'shaning uchun обрисовка ni yechish jarayonlari ketyapti. Ledlariga ham oq led, Zimmer ledlardan установка qilib beryapmiz. Mabodoga kimni shunaqa xizmatlarimiz qiziqtirsa, bemalol kelsanglar, sizlarni ham ishinglarni chiroyli, sifatli narxlarni hamyonbop narxda qilib beramiz. Lekin mana narsalarni, misol uchun, ledi, обрисовка sini alishtirmagan taqdiringizda ham, lekin bitta signalni alishtirib olishingiz kerak bo'ladi. Siz Tracker 2 da yursangiz yokida 10X avtomobilda yursangiz. Gentralarniki, Cobaltlarniki вроде бы yaxshi, buniki lekin o'ta xunuk, juda xunuk. Bu videoga bitta like bosib, Tracker'i yokida 10X bor tanishingiz bo'lsa, yuborib qo'ying, bizga kelaversin. Salomat bo'linglar.